Bugun men bir yangi qo'shiq qilganman vatan haqida. Bu qo'shiqni she'rini xalqimizni ajoyib shoiri mana Mirzo Karim akam o'tiribdilar. Qarsak chop qo'yasizlar Mirzo Karim akamga. O, asal qizi. Mirzo Karim aka, rahmat. Shoir akamiz, ham yurtimiz Bardavom bo'lsin. Mirzo Karim akam shoirga chiroyli qarsak chop qo'yasizlar. Tabriklaymiz butun o'zbek xalqi nomidan, O'zbekiston nomidan. San'atkorlar makoni bu, Rasul Qori dong'i mangu, Abdulatif ustoz Orzu Buvaydoning farzandimiz. Adabiyot bog'i ko'rkam, Qodir Dehqon Azam O'ktam, shoirlarning lutfi Zamzam Buvaydoning farzandimiz. Askiyaga shinavanda, Muhiddini darvesh banda, turfa gul bor bu chamanda Buvaydoning farzandimiz. Chempionlar ko'p bo'p turar, Aslidillar zo'r to'p urar, damlimisiz do'st deb yurar Buvaydoning farzandimiz. Muhsinjonu Yahyosi bor, har birin o'z dunyosi bor, kamtargina Mirzosi bor, hammamiz Buvaydoning farzandimiz. Sog' bo'ling. Vatanimiz, yurtimiz.